Do'stlar, barchaga assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Demak, biz loyihamizning 17-sonini boshladik. Demak, hozir bizda ishtirokchilarimiz bilan biz hozir bog'lanamiz va sizlar bilan mantiqiy savollarni birin-ketin berib boramiz va bizni har yakshanba, haftaning har yakshanba kuni Vodiy telekanalida 19:30 da bemalol kuzatib borishingiz mumkin. Va qisqa Yaypan Taksi 1409 telefoni orqali biz bilan bepul bog'lanishingiz mumkin. Yaypan Taksi biz bilan qulay bog'lanishingiz mumkin. Demak, biz boshladik. Ko'rsatuv bosh homiysi Yaypan Taksi. Qo'ng'iroq qiling. Manzilingizga xavfsiz yetkazamiz. Aziz do'stlar, biz hozir ishtirokchimizni olgani yetib keldik manzillariga. Hozir esa ular bilan ko'rishamiz va bog'lanamiz. Mantiqiy savollar bilan ketib berib boramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aha. Kim beradi senga buni? Ha, aytdik-ku. Omadli. Shunday xo'sh. Qo'r edingiz. Mana qayga borasiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlaringiz yaxshimi? Yo, ishlaringiz yaxshimi? Boshlovchi edim. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Aka, xush kelibsiz. Biz Yaypan Taksi tanlagan sizga. Kattakon. Birinchi savolimiz aka, uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Diqqat savol, bu nima? Yo'q. Yo'q. Variantlar bemalol aytishingiz mumkin. Sizga o'ylash uchun 30 sekund vaqt beraman va o'sha 30 sekund vaqt ketdi. Uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Diqqat savol, bu nima? Hayvon bu. Yo'q, endi buyumlardan, har xil narsa bo'lishi mumkin-da. Predmetlardan. Diqqat savol, bu nima? Uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Havo bo'lishi mumkin. Endi hozir men bilishimcha endi baliq dedim sizga. Baliq yutadi, ilon, mana shu kucha. Mana shu kucha. Xo'p, sizga berilgan 30 sekundlik vaqtimiz ham o'z nihoyasiga yetdi aka. Sizda oxirgi variant javobingiz? Baliq, ha? Baliq, sizda oxirgi variant. Xo'p, aka, sizga berilgan savol, uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi degan savolimizning javobi taroqida, aka. Taroq tishlari bor-ku? Ha. Bemalol taroq. Yo'q, mahluqligini aytib berish kerak, uni. Yo'q, predmet, aka. Ha, ishlatiladigan narsa deyildi-ku, predmet. O'shaning uchun mantiqiy savolda bu. Mantiqiy savollar. Xo'p, ikkinchi savolimiz aka, mayli, sizga yana nima qilamiz? Ikkinchi savolni tezroq beramiz bo'lsa. Xo'roz molxona tomiga tuxum qo'ydi aka. Xo'roz molxona tomiga tuxum qo'ydi. Tuxum qaysi tomonga dumalagan? Tuxum dumalaydi-ku. Xo'p, qaysi tomonga dumalagan endi? Xo'roz molxona tomiga tuxum qo'ydi. Ha, endi tovuq. Tuxum qaysi tomonga dumalagan? Qo'ysa, yumalaydi-da u. Xo'roz tuxum qo'ymaydi-ku. Mana aziz do'stlar, mana aka endi siz to'g'ri javob berdingiz mana. Ikkinchi savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Solqishlab qo'yamiz. Rahmat. To'pa to'g'ri qo'rosh biz endi nima deydik? Qo'ros umuman to'g'ri tuxum qo'ymaydi aka. Keyingi ko'cha ekan. Qo'ros umuman tuxum qo'ymaydi, to'g'ri aka. To'g'ri javob berdingiz. Ikkinchi savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Sizga oxirgi savolim. Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan umuman ketma-ket 3 kunni nomlab bera olasizmi aka? Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlay bera olasizmi? Nomlab ola olasizmi? 3 kun, 3 kunlarni boshqa nom bilan nomlab berishni aytyapsizmi? Nu endi o'zingiz zonaqangizdan kelib chiqib aytganda deyapman-da. Payshanba, juma va shanbani umuman ishlatmaysiz-da, shu so'zlarni ishlatmasdan turib ketma-ket 3 kunni nomlab berishingiz kerak ekan. Sizga o'ylash uchun 30 sekund vaqt ketdi. Qaniq? Ana shuna bo'ldi. Ozodlik kuni. Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ekan. Juma emas, sobit kuni. Juma biz shuni nomlaymiz. Endi payshanba bizda jumaga tayyorgarlik biz taratib o'tiramiz. Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlay olasizmi? Bularni ishlatmasligingiz kerak ekan. Ha, nomini aytmasdan. Yo'q, umuman nomini aytmaysiz aka bularni. Payshanba, juma, shanbani nomini aytmasdan o'sha ketma-ket 3 kunni nomlashingiz kerak. Javobim deb aytishingiz kerak-da, so'zlar bilan. Boshqacha qilib. Ketib yurish ishimizning, ketmasa ish. Yo'q, ruscha emas.
söz boyla gelip misol için boşkaça anonim sözler bulayı ana şunu akıllı sözle bir şey gereken Seyşan'dan az yaytan değiliz. Ejam diye yaytan değiliz. Şumanı yani bilmadım. Ha, belki sizge verilgen 30 sekundi vaxtımıza bozunu koyasınki yetti ve sizge berilgen oxirgi savolimiz payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlay olasizmi degan savolimiz javobi kecha, bugun, ertaga deb javob berishingiz mumkin edi. Kecha, bugun, ertaga deb javob berishingiz mumkin edi va siz hozir bizning 3 ta savolimizdan bittasiga to'g'ri javob berdingiz aka. Va sizga loyihamiz yoqdimi aka? Rahmat. Ha, loyihamiz aytman taksi yoqdimi? Uncha tayyorgarlik ko'rib chiqishim kerak ekan. Ha. O'shanchalar omadli ishtirokchida aka bu. Bilmagan unaqa bo'lgan. Rahmat aka, kattakon sizga yaypan taksini tanlaganingiz uchun. Yaypan taksiga ko'proq telefon qilib turgan aka. Biz pastdan shunga qarab mashina sotgandan beri o'zi sizlarni bog'layapman. O'zi yaypan taksi bilan. Ha, pulim tugab qolibdi-ku. Jiyan do'shonasi uchta telefon qilganingiz dedim. Ha, ha, ha. Agar yaqinlaringiz bo'lsa, aka yana bir bora boshqalarni ham jalb qilishingiz mumkin 1409 ga. Ishlaringiz kengroq barakot bo'lsin. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Sizlarga birinchi savolim, uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Diqqat savol, bu nima? Yo'q. Variantlar sizlarga berilgan 30 sekund vaqt ketdi. Variantni aytdik. Yo, variantni o'zingiz. Yo, variant sizlar aytasizlar-da. Bitta yakuniy javob beramiz. 30 sekund ichida. Xo'p, arrangement bo'lib yer variant. Chaynaydi yo'q. Chaynaydi. Chaynaydi. Yo'q. Uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Diqqat savol, bu nima? Diqqat savol, bu nima? Variantlar bo'lsa bemalol aytib ketaverasizlar. Ki oxirida 30 sekund vaqtlar yakunlangandan so'ng bitta javobga to'xtalasizlar. Va sizlarga berilgan 30 sekund vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Va oxirgi javob variantlarini aytinglar mayli. Arra durakchi. Xo'p, arra sizning javobingiz? Ha. Sizning javobingiz aka? Javob. Sizning javobingiz yo'q. Xo'p. Xo'p, apa sizga berilgan savol, uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi degan savolimizda javobi taroq edi. Taroq. Har kuni taroqni tanlaydi-ku. Keldi-yu, kimga o'lay? Har kuni ishlatasiz o'zlaringizni. Taroq edi. Bitta aytamiz xolasini o'ylabman. Yo'q, yo'q, javob baraday to'rasida bemalol. Ikkinchi savolim sizlarga. Xo'roz bolxona tomiga tuxum qo'ydi. Tuxum qaysi tomonga dumalab ketgan? Ha, ana. Sizning javobingiz tuxum qo'ymaydi xo'roz, ha? Xo'p, apa sizning ikkinchi savolingizga to'g'ri javob berdingiz. Olqishlab qo'yamiz. Qarsaklar bilan olqishlab. Apam ikkinchi savolingizga to'g'ri javob berdi. Haqiqatan ham to'g'ri, xo'roz umuman tuxum qo'ymaydi. Umuman tuxum qo'ymaydi xo'roz. Apa tabriklaymiz. Xo'p, sizga oxirgi savolim. Diqqat bilan eshitasiz. Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan Payshanba, juma, shanba so'zlarini umuman ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlab bera olasizmi? Ketma-ket 3 kunni nomlay olasizmi? Payshanba, juma, shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlashingiz kerak. Endi uni ham haligi sinonim so'zlari bo'ladi-ku, boshqacha so'zlari. Mana shunaqa qilib so'z ichida aytib berishingiz kerak. 3 kunni. Ketdi mana 30 sekund vaqtlarga. Variantdan beraman dedingiz-ku boshqa? Yo'q, variant sizlar aytasizlar. Sizlar nechta variantlaringiz bo'lsa bemalol aytaverasizlar. Tas-tasiz variantlar aytaverasizlar va oxirida o'sha 30 sekund vaqt tugagandan keyin oxirgi variantlaringizni aytinglar. Juma, shanba. Payshanba, juma, shanbani ishlatmasdan turib. So'zlar davomida o'sha 3 kunni qanday aqib berishingiz kerak ekan? Bugun, kecha, bugun, erta. Xo'p, o'shani yana to'g'rilab aytish kerak. Aha. Va sizga berilgan 30 sekund vaqt 7-dan 7. O'z nihoyasiga yetdi. Apa sizning oxirgi variantingiz? Kecha. Xo'p. Bugun. Xo'p. Ertaga. Xo'p, sizning javobingiz shu. Sizga berilgan 3-chi savolim payshanba, juma, shanba so'zlarini ishlatmasdan 3 kunni nomlay olasizmi degan savolimizni javobiga to'g'ri javob berdingiz apa, gap yo'q. Olqishlab qo'yamiz. Kecha, bugun va ertaga degan javobida to'ppa-to'g'ri apa.
Bana okşulak koyamız sizde. Ve siz hazır bizde 3 tane savolumuzdan 2 tane doğru cevap verdiniz. Birinci geçmeye kaldım ben. Birinci savolumuzdan oddiy ve asaz ona kaydı. Siz az yine düşünmeye kalmışsınız. Okşulak koyamız rahmet. Apa yoktu mu sizi görsatığınız? Savol cevap görsatığı ve ne dedi? Çıkkan anlaklarımızın mücözlerimiz için çünkü biz keyfiyetini kurtar yapmışız da. Keyfiyetlerini kurtarıp durup bunlar bilen bir gelikle sohbet olup oraya yapmışız. Sizge birinci sorum, onun kişileri var. Lekin o çaynaşını bilmeydi. Onun kişileri var, lekin o çaynaşını bilmeydi. Dikkat savol bu ne mi? Sizge 30 sekund vakit ketti. Variyatlar siz aytishingiz mümkün, benim ola siz aytaverasiz. Xohlagan variantlaringizni aytasiz va 30 sekund vaqtingiz yakunlangandan so'ng men sizga javob aytaman bo'lsa, bitta yakunga keling deyman, o'zingiz bitta variantingizni aytib to'xtalasiz. Hozirda qancha variantingiz bo'lsa, bemalol aytishingiz mumkin. Sal bo'lishi mumkin. Xo'p, sizga berilgan 30 sekund vaqt o'z nihoyasiga yetdi-bu. Va sizni kuniga ichi bilmadim. Oxirgi javob variantingiz aytingmi? Oxirgi javob variantingiz. Yo'q, siz ya jim turing siz. Yaqinlashtirmang. Mantiqiy savol bu. Ozgina ma'rifat bilan urishadi. Mana shu mahallada o'ldim. Apa oxirgi javob variantingiz? Xo'p, arada o'xshayapsiz. Sizga berilgan savol, uning ichlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi degan savolimiz javobi taroqida. Taroq. Taroqida to'g'ri undan baribir ishlatiladi, to'g'rimi? Hammamiz ham ishlatamiz, uning ichi bor. Xo'p, sizga ikkinchi savolim, tezroq savol beraylik bo'lmasa, uyingiz ham yaqin ekan. Xo'p, xo'roz molxonaning tomiga tuxum qo'ydi va tuxum qaysi tomonga dumalab ketgan? Savol xo'roz molxonaning tomiga tuxum qo'ydi va tuxum qaysi tomonga dumalab ketgan? Yo'q, sizga berilgan 30 sekund vaqt ketdi. 30 sekund vaqt berildi sizga, mana ketyapti. Xo'roz molxonaning tomiga tuxum qo'ydi va tuxum qaysi tomonga? Tuxumiydi. Mana. Mashi to'xtaysiz to'xta. Mana. Apa ikkinchi savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Gap yo'q. Ikkinchi savolimizga. Va 3-chi savolimizni ulgursak aga beramiz. Kim bo'ldingizmi? Xo'p, mayli. Bitta savolimizga to'g'ri javob berdingiz aka. Mayli, mana sizga hozir kelishtirib, naqta qilib berishadi. 5000 bu. Mana uni olib qolasiz. Ana sizga. Apa sizga loyihamiz yoqdimi? Ha, yaxshi. Yaxshimi? Ko'proq mana shu Yaypan taksiga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, bepul. Tezroq bog'lanasiz. Yaqinlaringiz ham bo'lsa, bemalol ularga ham ayting. Hozir televizordan bir barada chiqamiz. Ha, har yakshanba Vodiy telekanalida 19:30 da namoyish qilinadi, aka. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Uning tishlari bor-u, lekin u chaynashni bilmaydi. Uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Baliqda mı? Yo'q. Sizga o'sha javob topish uchun 30 sekund vaqt ketdi. Variantlar yo'q-a? Yo, variantlar siz aytaverasiz bemalol. Bemalol siz variantlar aytaverasiz. Tishi bor, chaynashni. U tishi bor, lekin u chaynashni bilmaydi. Diqqat savol bu nima? Sizga berilgan 30 sekund vaqt ketyapti hozir. 3-ta savolimiz ichida sizning imkoniyatingiz bor. Baraka o'rtog'ingizga bir marta qo'ng'iroq qilib, javobini bilib olishingiz mumkin. Unga 1 daqiqa vaqt beraman. Aka, sizga berilgan 30 sekund vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Sizda oxirgi o'sha javob variantingiz. Ilon. Ilon, sizning javobingiz. Xo'p, javobingizni qabul qildim. Xo'p, aka, sizga berilgan savol birinchi savolimda uning tishlari bor, lekin u chaynashni bilmaydi degan savolning javobi taroqida, aka. Taroq. Taroqdan nima qilaveramiz, tishi bor. Lekin u chaynashni bilmaydi. Birinchi savolimizga afsuski javob topa olmadingiz aka. Hozir ishingizdan chiqib chiqsangiz aka, bemalol ikkinchi, uchinchi savollar beramiz keyin sizga. Xo'p, ikkinchi savolim aka sizga. Payshanba, juma, shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlay olasizmi? Ana ona tilidagi sinonimlari bo'ladi-yu, o'zining so'zlari.
o'shandaqa so'zlardan foydalangan holda payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket hafta kunlarini ketma-ket 3 kunda doblay olishingiz kerak ekan. Sizga 3 sekund vaqt ketdi. Yakshanba, dushanba, seshanba. Yo'q, bular hafta kunlarini ishlatmasak. Ha. Ishlatmasdan boshqacha sinonim bilan unda qilishingiz kerak ekan, to'g'rilashingiz kerak ekan, aytishingiz kerak. O'sha payshanba, juma, shanbani ishlatmasdan. Hafta kunlarini ishlatmaysiz. Umuman ishlatmaysiz. Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlay olasizmi? 30 sekund vaqt sizga berilgan ketyapti hozir. Payshanba, juma, shanba so'zlarini ishlatmaysiz. Xullas, hafta kunlarini ishlatmasdan. Juma endi muborak kun. Shunday bo'ladimi? Yo'q, umuman nima deydi? Bu hafta kunlari bor-ku, dushanba va yakshanbagacha bo'lgan. Ha. Ularni umuman olib tashlaysiz, ishlatmaysiz. Umuman ishlatmaysiz-da, ana shu misol uchun boshqacha sinonimlari bor-da bu gaplarda ham. Ha. Boshqacha. Anonim sinonim deydi-yu gaplari. Ana shunaqa gapda aytib berishingiz kerak, uchtasini. Payshanba, juma, shanba ishlatmasdan ana shu uchalasini boshqacha qilib aytib berishingiz kerak ekan. Aytib berasiz. Payshanba. Juma oqshomi, juma oqshomi deydi-da. Umuman ularni ishlatmaysiz. O'shaning uchun mantiqiy savollarga qaray chalg'atadi sizni. Mantiqiy savol. Ona tilida maktabda ham o'tganmiz bu narsalarni, boshqa tillarda ham keladi. So'zlaringiz ichida keladi, misol uchun ko'p ishlatasiz. Bu narsalarni bir marta, ikki marta ishlatasiz. Ha, ishlatasiz lekin. Bu so'zlarni ishlatmasdan ilojingiz yo'q, ishlatasiz. Bu narsalarni ishlatasiz, obязательно. Muborak kun. Yo'q, bugun 5-6 marta ishlatgan bo'lishingiz. Kecha ishlatgan bo'lishingiz. Kerak bo'lsa hozir ham aytgan bo'lishingiz mumkin shu so'zni. Muborak kun. O'rtoqlaringiz bilan masalan. Solchi. Payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni nomlay olasizmi deyapti. Diqqat, savol. Bu qanday aytiladi? Qanday nomlanadi? Variantlar yo'q. Variantlar sizda aka. Variantlar to'p tashadim bu. Sekinroq. Ajoyibda. O'zimizdan shaka qolaydi. Yoshlarim tushib yerdi mana yuzimizga. Aniq bo'lib. Va aka sizga berilgan 30 sekund vaqt ham o'zini qo'yasiga yetdi. Siz oxirgi javob variantingiz aka mayli. Ayting. Oxirgi javob variantingizda. Oxirgi javob varianti o'sha juma kunini muroqlash kun deyiladi. Yo, muborak kun deyiladi. Muborak kun deyiladi. Xo'p, sizga berilgan savolim payshanba, juma va shanba so'zlarini ishlatmasdan ketma-ket 3 kunni qanday nomlash mumkin, ha? Qanday nomlab bera olasiz? Sizga bu shunaqa savolni biz bu javobi, mana shu savolning javobi kecha, bugun, ertaga edi. Kecha, bugun, ertaga, ha? Bemalol har kuni ishlatasizmi misol uchun o'rtoqlaringizda ichida? Ha, kecha, bugun, ertaga. Ertaga ham ishlatasiz dedim. Aka, mana narsani qachon qilsak bo'ladi desa, ukajon, ertaga qilaylik, shu narsani deysiz-ku? Ichlarida bu gapingizda ichida ishlatasiz. İkinci savolimizga ham javob topolmadi. Javob topolmadik. Uchinchisiga topamiz. Endi uchinchisiga topamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, sizga mana osonroq savol, uchinchi savolimiz xo'roz, xo'roz molxonani tomiga tuxum qo'ydi. Tuxum qaysi tomonga dumalaydi aka? Diqqat, savol, xo'roz molxona tomiga tuxum qo'ydi va tuxum qaysi tomonga dumalaydi? Birinchidan xo'roz tuxum qo'ymaydi. Ana, mana. Xo'p. Xo'roz tuxum qo'ymaydi. Xo'p, sizning javob variantingiz shu. Ha? Mana aka. Tuxum tug'maydi. To'g'ri, mana mana shu. Xo'p, sizga berilgan savolimiz uchinchi savolimiz aka, javobingizni qabul qildim. Xo'roz tuxum qo'ymaydi degan javobingizni qabul qildim. Ha. Sizga berilgan savolimiz xo'roz molxonaning tomiga tuxum qo'ydi va tuxum qaysi tomonga dumalaydi degan savolimiz javobi to'ppa to'g'ri, xo'roz umuman tuxum qo'ymaydi aka. Olqishlab qo'yamiz, gap yo'q aka. Siz 3ta savolimizdan bittasiga to'g'ri javob berdingiz aka. To'g'ri javob berdingiz. Va sizni olqishlab qo'ydik. Va 2ta savolimizdan to'g'ri bitta savolimizga to'g'ri javob berganligingiz uchun hozir yetib borgan manzilimizga to'g'risi. To'g'riga. Yetib borgan manzilimizga hozir haydovchimiz chegirma narxlarda sizni hamyonbop narxlarda yetib borgan manzilimiz summasini chiqarib berishadi aka. Sizga loyihamiz yoqdimi aka?
Yaxşı. Yaxşı loyihamiz? Yaxşı. Mana shu 1409 qisqa raqamiga ko'proq qo'ng'iroq turaveras, bemalol. Nimaga? Mirzoxonaning ko'chasidan bitta bag'dagi ko'chadan kirib ketamiz. Tanishlaringiz bo'lsa, hozir endi tanishlaringiz bo'lsa ham aka bemalol ularga ham murojaat qilishingiz mumkin, ular ham qo'ng'iroq qilish mumkin. Aziz muxlislarimiz, biz hozirda 17-sonimizni o'z yakuniga yetkazdirdik va sizlarga xayr demaymiz, balki aksincha keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Yaypan taksi 1409 qisqa raqamiga bemalol bepul qo'ng'iroq qilishlaring mumkin va biz bilan bepul bog'laning va uzog'ingizni yaqin qiluvchi Yaypan taksi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Ko'rsatuv bosh xomisi Yaypan taksi qo'ng'iroq qiling. Manzilingizga xavfsiz yetkazamiz.